Arsen oylasam, kunu bilen sağınsam, suratinle oynsam, sever mi deyin ayet? Verden vazgeçsem, yüreğim özür dersem, canım vada kılsam, sever mi deyin ayet? Assalamu aleyküm. Aleyküm assalam. Tug'ilgan kuningiz bilan tabriklayman. Qayerda bo'lsangiz ham, kim bilan bo'lsangiz ham baxtli bo'ling. Mayli, yaxshi o'tiringlar. Yig'lama qizim, yig'lama. G'amlar dilga zilday botmoqda. Sog'inch dog'i ko'z yosh bilan ketarmi? Hijrondadir kunim yilday o'tmoqda. Seni unutgani uchun yetarmi? Ko'z oldimdan o'tar o'tmish tinmayin. Xotiralar ado qilmog'i tayin. Yaram yangilanib borar kun sayin. Sen unutgani kuchim yetarmi? Seni unutgani kuchim yetarmi? Nikoh uzugingizni taqishingiz mumkin. Men keldim. Sen yo'q g'amlar dilga zilday botmoqda. Ko'z oldimdan o'tar o'tmish. Sen yo'q g'amlar dilga zilday botmoqda. Sog'inch dog'i ko'z yosh bilan ketarmi? To'xta senchi dunyo. Dunyo nima bo'lyapti? Voy nega yig'laysan? Tushuntirib gapir. Sen nima yig'laysan, meni yigitiyu? Qanaqasiga u meni yigiti bo'ladi, aziz u mani Sherzod ekan bo'ladi. Uzhits.net premyera. Dunyo. Sen oylasam, kuni bilan sog'insam, suratingla unsam, sevar mi deying ayt? Yor sen oylasam, kuni bilan sog'insam, suratingla unsam, sevar mi deying ayt? Bardan vazgeçsam,
yuragim o'zim bersam, men aybim nima Sherzod aka? Jonimni va'da qilsam, sevarmidinga? Men Hindistonga kelganimda faqat sizni deb yashadim. Bir o'nimdan qaytdim. Yuragim o'zim bersam, siz yonimga kelganimda boshqa erkak bilan ko'rdim. Men baxtli ekan deb yoningizga bormadim. O'sha kuni ko'z oldimda ketmayapti. Qanaqa kun? Ishxonangiz oldida bir erkak bilan turgan edingiz. Ishqingda yonib kuysam, qo'lingizda gul, charoz ko'zlaring kuysam, tabassum porlasa, o'zimni baxtli tuysam, sevarmidinglar? Men o'sha kundan boshlab sizni baxtli qilib, nogiron ertisiga kerak emas deb o'yladim. Qanaqa erkak? Nima deyapsiz? Sevdim desam bo'l seni. Men sizdan kechmadim. Men sizni hali ham yaxshi ko'raman. Baridan voz kechsam, yuragim o'zim bersam. Ikki ishga orasida qoldirdingiz dunyo. Men sizni tushundim. Baxtli bo'linglar. Topgan edik ko'ngilga mos tengimizni. Dilga qo'yib buyuk ishqiy sevgimizni. Ayriliqda kim ham o'ylar gulim bizni. Taqdir bergan sinovlarni yecholmayman. Ishqdan kechib, g'ururimdan kecholmayman. Osmon qadar orzularni qilgan edik. Ko'zimizga boqib baxtdan kulgan edik. Ish shahrida davru davron surgan edik. Bugun sen yo'q, ishq ko'chasin keza olmayman. Ishqdan kechib, g'ururimdan kecha olmayman. Vaslinga xo'p yetishmoqni qilib orzu, yurak sho'rlik dard ichida yonmoqda-ku. Sen yo'q, xasta bemor bo'lib qolmoqda-ku. Dardlar ichra cho'kib sira suz olmayman. Ishqdan kechib, g'ururimdan kecha olmayman. Xayollarda silab soching tolasini. Aytib beray, tingla ko'nglim nolasini. Menday baxtsiz muhabbatning bolasini. Do'st bo'lib bir dil xorini so'rolmayman. Ishqdan kechib, g'ururimdan kecha olmayman. Qalb qo'llab qoldi izing ko'chganda. Yuragimdan o'zga dilga ko'chganda. Mensiz sarmast baxt sharobim ichganida. Yolg'iz sevgi sharobidan icholmayman. Ishqdan kechib, g'ururimdan kecholmayman. Ko'zim ochib yursam o'zga suluvlar turar. Bir so'z aytmay dudoqqinam xo'p qaltirar. Yuragimda mangularga qolgan dilbar, o'zga yorni men sen kabi qucholmayman. Ishqdan kechib, g'ururimdan kechmayman. Ikki yo'lda ikki sinov qurshadi oh. Hasratlardan dil sho'rlikka to'ldi o'toq. So'zim yolg'on emas, bunga xudo guvoh. Buhrak qalbim sindirib kech qilolmayman. Ishqdan kechib, g'ururimdan kecholmayman. Unga va'da berib ko'nglim yashnatibman. Jajji qalbi uzra shodlik boshlatibman. O'zga ko'ngli deya ko'nglim qaqshatibman. Samolarda baxtli bo'lib ucholmayman. Ishqdan kechib, g'ururimdan kecholmayman. Dil yig'laydi, senga boqib so'zlarim jim. Sabab bizga taqdir o'qib bo'ldi hukm. Chun ishqdan yigitligu sha'ni muhim. Or nomusim o'tib baxtga yetolmayman. Ishqdan kechib, g'ururimdan kecholmayman. Alvido, bas ko'rishmaymiz senla endi. Yuraklarda to'lib toshgan sevgi tindi. Biz qoldirgan buyuk sevgi qasrasinda. Uni qaytib avvalgidek tikilolmayman.
ishqdan kechib, g'ururimdan kecholmayman. Sevging buyuk qilib bersin Qodir Xudo. Chin oshiqqa nasib etsin Qodir Xudo. Baxt shahriga olib ketsin Qodir Xudo. Ikki ishik, ikki sinov kecholmayman. Ishqdan kechib, g'ururimdan kecholmayman.